Diqqat, O'zbekistonda 14 iyul va 25 iyul kunlari bo'lib o'tishi ma'lum qilindi. Videoni tezda O'zbekiston fuqarolari ko'rsin, keyin kech bo'lishi mumkin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat, abituriyentlar kam hujjat topshirganlari sababli test sinovlari 14 va 25 iyul kunlari bo'lib o'tadi. Avvalroq test sinovlari 28 iyulga qadar 15 kun o'tkazilishi aytilgan edi, ammo kutilmaganda kamroq abituriyentlar hujjat topshirganlari uchun test sinovlari 12 kunda tugaydigan bo'ldi. Oxirgi test sinovlari 25 iyulda o'tkaziladi, deyiladi xabarda.